İsrail-Eron urushidan AQSh manfaatdorligi qanday degan savol kelyapti. Ya'ni manfaatdormi, manfaatdor emasmi? Va shu savolning ichidagi yana bir savolki, AQSh Rossiyani zaiflashtirish uchun ham İsrailning Eronga agressiyasini qo'llab-quvvatlayapti degan fikrlar. Ya'ni oxir-oqibat Rossiyani zaiflashtirish uchun, chunki Eron Rossiyaning ittifoqdoshi, Rossiya-Ukraina urushidagi deylik o'sha yordam berayotgan davlatlardan biri, AQShga mana shu tarafi bilan Eronni zaiflashtirish, qiynash hozir emas. G'arat xo'jayki, hozir emas. Nega? Chunki hozir ikkita frontda bo'lyapti jang, Sharqiy Yevropada, Ukrainada. Agarda Isroil tomoni to'liqligicha Eronga katta urush boshlanadigan bo'lsa, Isroil Ukraina unutiladi. Ukraina unutiladi, G'arbning butun yordami, G'arbning butun diqqat va e'tibori Yaqin Sharqqa qaratiladi va bu e'tibor Isroilga nisbatan qo'llab-quvvatlov bo'ladi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsa, buni ayta olmaymiz, hozir AQShning manfaatida deb bu narsani. Ya'ni AQSh uchun balkim strategiyada bordir, boshqa narsada bordir, lekin bugun hozir Isroilning Eronga nisbatan yoki Eronning Isroilga nisbatan katta urush boshlanib ketishi hozir manfaatdor emas. Ya'ni bugun kerak emas unga. Bugun agar hamma e'tibor Ukrainadan bu yoqqa qaratiladigan bo'lsa, Rossiya tezda transformatsiya qila oladi. U yerdagi maqsadlarga erishgandan keyin albatta Eron masalasiga qaytadi. Yaqin Sharq masalasiga qaytadi. Va bu AQSh uchun umuman keraksiz bo'lgan ssenariy. AQSh bu yerda boshqa narsani xohlayapti. AQSh bu yerda Isroilning xavfsizligini xohlayapti. AQSh bu yerda Isroilning o'sha hududiy muammolarni hal qilib olishini xohlayapti. Ya'ni Hamas darajasidagi muammolar hal bo'lishini xohlayapti. Lekin Isroilning to'liq mintaqadagi boshqa davlatlarga ham hujum o'tishini xohlamayapti. Nega? AQSh. Birinchi navbatda AQSh mintaqa davlatlarini ko'pi bilan yaxshi strategik hamkorlikda. Dunyo neft siyosatini, neft boshqaruvini AQSh Arab davlatlari orqali amalga oshiradi. Mana shunday bir sharoitda mintaqadagi Arab davlatlari va Turkiya Eronga boshlanib ketadigan urushda umuman boshqa pozitsiyaga o'tishi mumkin. Bu AQSh uchun mintaqada katta yo'qotish bo'ladi. Ya'ni Arablar ham o'sha Londonga to hujum bo'lmaguncha ular ham ko'z ochilmagan bo'lsa Buyuk Britaniyani, Arablar ham to Eronga bo'lib Saudiyagacha yetib borsa bu jang alovi ko'zi ochiladigan bo'lsa, butun Arab davlatlari va Turkiya umuman boshqa tomonga o'tib olishi mumkin. Va AQSh buni eplay olmaydi. Oxiroq. AQSh eplay olmaydi. Bu jahon iqtisodiyotidagi juda ham katta yo'qotish bo'ladi. Bir narsani bilaylik. Mana iqtisodchilar ham bilishadi, men o'zi iqtisodchi emasman, lekin umuman olganda bilaman. AQShning dollarini bir qancha omillar ushlab turadi. Va shu ustunlar bor. Ustunlardan bittasi bu neft. Dunyoda neft energiya resurslar dollarda sotilganligi uchun dollarning qiymati juda ham yuqori yuradi. Hamma o'ziga energiya resurslarini dollarda olib sotgandan keyin endi energiya resurslaridagi asosiy o'yinchilar Fors ko'rfaz Arab davlatlari, Yaqin Sharq mintaqasi davlatlari AQSh va Isroilga nariyoq tomonda o'tirib turadigan bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham moliyaviy katta yo'qotish bo'ladi. Bundan eng katta yutadigan Xitoy bo'ladi. Xitoyning valyutasi, Xitoyning iqtisodiyoti AQShnikidan hozir to'g'ri yaqinlashib kelayotgan bo'lsa ustun emas, lekin bu urush Xitoyning keskin oshib ketishiga sababchi bo'ladi. AQSh uchun esa asosiy masala Eron ham emas, Yaqin Sharq ham emas, asosiy masala Xitoy. Hatto Rossiyadan ham. Rossiya ham emas. Birinchi o'rindagi AQSh tashqi siyosatdagi masala bu Xitoy. Bu ham iqtisod bilan bog'liq bo'lgani uchun. Iqtisod bilan bog'liq bo'lganligi uchun bu butun liderlikni, jahon liderligini Xitoy yengib olishi, qo'ldan olib kelmasligi uchun maksimum harakat qilishadi. Bunday bir holatda Yaqin Sharq mintaqasida bunday nima deydi, atalas bo'ladigan bo'lsa, bundan bitta davlat yutadi. U ham bo'lsa Xitoy. Xitoy. Xitoy o'zining barcha mintaqa davlatlariga o'zining valyutasini taklif etadi va o'zining iqtisodiyotini, moliyaviy sistemasini, tizimini ta'sir taklif etadi. Va bu birgina Isroilning manamda erkinligi natijasida butun geosiyosiy liderlikni Xitoy tomoniga o'tishiga olib keladi. Xitoy esa butun mintaqa davlatlariga Amerikadan ko'ra ko'proq narsani taklif eta oladishga qodir hozirgi kunda. Bu Fors Arab davlatlari boshqa bo'lsin. Hattoki neftni ham katta miqdorni sotib olish imkoniyati Xitoyda bor, AQShda emas. AQSh uning neftiga klient emas. Ya'ni sotib oluvchisi emas. Asosiy sotib oluvchisi bu Xitoy bo'lib turibdi. Xitoy bir kun deganda butun Yaqin Sharq neftini o'ziga qaratadigan bo'lsa va bu siyosatni belgilaydigan bo'lsa, bu AQSh moliyaviy tizimi uchun qaytib tiklanmaydigan holatdagi narsaga olib keladi. Shuning uchun AQSh bugungi kunda Isroilning
Eronga nisbatan katta urushni xohlamaydi. Qo'lidan kelgan hamma ishni qiladi bu narsaga yo'l qo'ymaslik uchun. To'g'ri, Isroil himoya qiladi, Isroilga bo'ladigan hujumlarni oldini oladi, Isroil yo'q bo'lib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Lekin global miqyosdagi konfliktga kelishiga maksimum harakat qiladi. Lekin Isroil tinayotgani yo'q. Isroilning umuman boshqa maqsadlari bor va u butun qo'lidan kelgan ishni harakat qilyaptiki, AQShni bu jarayonga tortishga. AQSh mana shunday hozmani siz bilan suhbatdan keyin Farhodga shunday tasavvur uyg'onyaptiki, real AQSh xohlamayapti katta urushni, chunki katta mana umumlashtirib aytadigan bo'lsak, katta urush chiqib ketsa oxiri Xitoy AQShdan o'tib ketadi. Mana hammasini o'rtadagi narsalarni umumlashtirsak shunga olib kelyapti. Shuni AQSh bilarkan, nahot Isroilni to'xtata olmayapti. Men aytmayapman Isroilni bloklab tashlab kimgadir nimadir, yo'q, buni to'xtatish masalasi, masalan Isroilning keyingi harakatlarini. Keyingi harakatlarni to'xtatishga harakat qiladi. Keyingi harakatlari Hamasga nisbatan bu narsa amalga oshmaydi. Hattoki Hizbullohni ham tozalash uchun Isroilga xalaqit bermasligi mumkin AQSh. Lekin Eronga bo'ladigan masalaga o'tganda AQSh baribir to'xtatishga majbur bo'ladi. AQSh bu ishni qilgan oldin. Oldin ham Misr hududlariga o'tib ketganda AQSh borib Sinay yarim orolini joy bo'lib qo'yib qo'ygan. Ya'ni o'sha Qizil chizig'dan o'tib ketgandagina AQSh orqaga qaytaradi. Bo'lmasam Isroil va Misr o'rtasidagi urush va butun arab davlatlarida keskin urushlik o'sha payt aniq edi. AQSh kelib joyiga to'xtatib qo'ydi. Ya'ni orqaga qaytardi Isroil. Bugun yana shuni tarixda ikkinchi marta guvohi bo'lyapmizda. Ya'ni Kem Davidga o'xshagan yana qanaqadir bitta shartnoma, ya'ni juda kattalashib ketsa u to'xtatadi. Juda kattalashib ketsa to'xtatadi. Lekin bu yerda Isroil bilan kimdir kelishi kerak bo'ladi. Mintaqa davlatlar. Va kelishgan davlatni bari xoinlikka chiqarishadi. Eslaylik Anvar Sadatni. Va o'ldirildi. Bu o'ldirildi. Lekin Misr katta urushdan saqlab qolindi o'sha paytda. To'g'ri, Anvar Sadat sodiq xoinlikda boshqasida ayblashdi, lekin Misr o'zining hududlarini saqlab qoldi va butun dunyo bilan urushdan saqlab qoldi. Agarda Misr oxirigacha borganda edi, Isroil bilan kelishmaganda edi o'sha payt, u AQSh bilan urushga to'g'ri ketib qolardi. U majbur edi. Endi bugun Eron shu holatga tushib qoldi-da. Yo Eron bir masalani qo'yib kelishga to'g'ri kelib qolyapti, yoki urush ochishga to'g'ri kelib qolyapti. Lekin so'nggi vaqtlarda Eronning mana yangi prezidenti, uning qandaydir g'arbga munosabati signal bo'lish kerak edi o'zimga, g'arbga va Isroilga xususan. Lekin u ularga bunday bo'lmayapti. Qarang, AQSh o'zining bayonotida yoki uzr, AQSh diplomatlar orqali Eronga aytayotganda uni g'arbga yaqinlashmoqchi bo'lganini bilib turganini aytyapti. Bu Pezeshkiyonni o'sha saylovoldi dasturlarida ham va keyingi harakatlarda ma'lum edi. Ya'ni Eron iqtisodiy blokadadan chiqish kerak. Eron rivojlangan davlat bo'lish uchun baribir g'arb bilan bog'lanish kerak. Usiz iloji yo'q. Bo'lmasam o'ziga teng bo'lgan iqtisodiyotlar bilan yursa yana yuraveradi. Iloji yo'q usiz. Eronni ham xohlayapti Yevropa. Ayniqsa Yevropa xohlayapti. Ayniqsa Buyuk Britaniya xohlayapti. Chunki Eron energiya resurslari Rossiya bilan mamlaqa muammolarda alternativ sifatida juda ham kerak. Qulay. Erondan neft qazib olish juda ham qulay. Butun Fors ko'rfazi davlatda bo'lgan deymiz. Bir narsani xohib qo'ysangiz neft chiquradi, boshqacha shunday umuman olganda. Ha, mana shunday bir sharoitda Eronni g'arb bilan yaqinlashib ketmasligi uchun Isroil provokatsiyalar qilib yotibdi. Agarda shu provokatsiyalar bo'lmaganda Eron prezidenti amalga bu muammosiz hokimiyatga kirishadigan bo'lsa, Eronni birinchi qiladigan ishi bu g'arbga yaqinlashish bo'ladi baribir. O'sha masalalarda yechishga harakat qiladi. Lekin mana shu yaqinlashuv bo'lmasdan oldin Isroil bu munosabatlarni buzishga harakat qilyapti. Chunki Eron bu yerda boshqacha figura sifatida shakllanmasligi kerak. Endi 3-chi masala ham. Bizga nima xavf? Biz O'zbekiston yoki Markaziy Osiyoga. Bizga esa bu urush umuman kerak emas. Albatta. Bizning dengizga chiqadigan eng katta va asosiy marshrutimiz Eron orqali o'tyapti. Agar urush boshlansa bu yopiladi. Urush boshlangan kuni urush holatiga o'tadigan bo'lsa, Eron barcha portlarni yopadi. Harbiyga o'tadi va biz umuman katta bo'lgan marshrutimizga cheklab qo'ygan bo'lamiz. Va bu cheklash Markaziy Osiyo davlatlarining deyarli hammasiga juda katta salbiy oqibat olib keladi. Shu uchun ham biz uchun faqat va faqat tinchlik kerak. Bu yerda hozir emotsiyaga berib urush qilsin, Eron urushga kirsin, boshqa qilsin, u umuman hozir mavrida emas bu narsa. Bugun Markaziy Osiyo iqtisodiyoti uchun Eronni mana shuni tinchlik bo'lishi suv va havoda kerak bizga. Bizni Pokiston orqali yo'ladigan temir yo'limiz hali ishga tushgani yo'q. Endi u yerda Rossiya Ukraina mojarosi borasida blokka tushib qolgan.
hali o'rta koridorimiz hali ishga tushgani yo'q. Hali Gruziya masalasi bor, Armaniston masalasi bor, Turkiya u yerda masalalarni hal qilish kerak bo'ladi. U ikkinchi, uchinchi masala bo'lib turibdi-da. O'sha uchun bizni hozir ma'lum bir yo'nalishni tushib turgan paytda bunday mintaqadagi beqarorlik birinchi navbatda bizga o'xshagan mintaqalarga zarar beradi. Va ayniqsa Markaziy Osiyo uchun og'ir kechadi. Ya'ni yo'q joydan yana. Yo'q joydan yana kim biz shimol bilan bog'lanib qolamiz. Shimol u shundoq ham Rossiya muammolar girdobida iqtisodiy yo'naqamiz oshib boradi. Yomon bir narsa juda. Rahmat. Bir savol, falsafiyroq savol berilibdi Farhod aka. Ko'pchilik sizga rahmat degan, salom degan uni aytib qo'y. Umumiy hammasini aytib qo'y. Dunyo ham jamiyat keyinchalik Netanyaxuni ham Gitler kabi yovuz timsol qilib ko'rsatib, sionistik rejimni fashizm holatida tarixga kirgizadim degan savol berishdi. Endi hozir kiritib turishdi, u shunaqasi yo'q. Sionizm o'zi g'arb o'zi ham qulayotgani yo'q. Endi Gitler 2-chi jahon urushini amalga oshirgan shaxsda. Netanyaxuga 3-chi jahon urushini amalga oshirgan shaxs sifatida yo'l berish kerak emas. Ya'ni bunday tarixga kiritish kerak emas. Kiritish kerak emas. 3-chi jahon urush bo'ladigan bo'lsa, eslaydigan odam o'zi qoladimi yo'qmi keyin uni saqlasa. Albatta. Rahmat. Demak, hurmatli muxlislar, mavzu yuzasidan savollar bo'lsa. Endi savol berilibdi, juda ko'p takrorlangan. Eron poytaxti terrorchilik qilib Ismoil Xaniyani o'ldirdi Isroil. Yadro quroliga ishonib, endi yadro quroliga ishonib xohlagan ishini qilishi mumkinmi deb savol berish. Yo'q, yadro quroliga qo'llashga qo'yishmaydi. Yadro qurolini oxirgi marotaba, birinchi marotaba AQSh o'sha Yaponiyada 6-9 avgustda Hiroshima Nagasakida 45-yil foydalangan. Undan keyin foydalangani yo'q. Uni oqibatlarini butun dunyo biladi. Yadro qurolidan foydalanadigan bo'lsa, uni javobi ham yadro bilan bo'ladi. Bu tamam, bu ikkita subyekt ham yo'q ketdi degani. Shuning uchun shantaj sifatida foydalanadi. Ha. O'zi yadro quroli nima uchun ishlatiladi? Yadro quroli o'zi siyosiy shantaj uchun ishlatiladi o'zi aslini olganda. Mana Pokiston Hindistonga, Hindiston Pokistonga xuddi shundayda. Shuning uchun yadro qurolidan foydalanib hujum qilishi men misol shaxsan o'zim ishonmayman bu narsaga. Chunki bu butun dunyoda president bo'ladi bu va bu boshqa muammolarda ham foydalanishga olib keladi. Mana Ukrainada ham ko'p holatlarda Rossiya mana shu yaqin shartdagi dvoynoy standartdan ikki tomon standartdan foydalanadi-da. Nimaga u yerda unaqa qilasizlar, bizga bu bunaqami degan doim Isroil nimadir pretsedent qilib beradi va undan foydalanadi-da. Endi Isroil agar yadro qurolidan foydalanadigan bo'lsa pretsedent bo'ladi xalqaro huquqda. Keyin ko'plab davlatlar kichkina-kichkina ekvivalentdagi yadro qurollardan foydalanishga o'tib ketishi mumkin. Xudo saqlasin. Bu yomon bu. Bu huquqiy jihatdan huquq berib qoladi qaysidir davlatlarga. Albatta, o'zi umuman mana shu yadro qurolini unutish kerak. Va buni bilishadi, G'arb ham biladi. Agarda Isroilga ruxsat beradigan bo'lsa, qolgan davlatlarga ham ruxsat berishga to'g'ri kelib qoladi. Va bu butun dunyoda hamma kichkina-kichkina insidentda sodir bo'lib ketishga olib keladi. Xudo saqlasin, yomon bu narsa. Albatta, Xudo saqlasin. O'zi umuman urushni nomi o'tsin, faqat shu so'nggi vaqtlardagi shu yaqin sharq yoki shimoldagi bo'layotgan voqealar ming afsus buni ko'p tilga olishga majbur qilyapti, lekin hurmatli muxlislar, unutmasligimiz kerak, har qanday vaziyatda biz vatanimiz manfaatini o'ylashimiz kerak. Bu balandparvoz gap emas. Ya'ni bugungi yaqin sharqdagi tinchlikda o'sha iqtisodiy masalalar ham bor. O'zi umuman biz yaqin sharqda tinchlik bo'lishini chin dildan istaymiz, chunki qadriyatlarimiz bir bo'lgan davlatlar bularda tinchlik bo'lsin ilohim. Endi iqtisodiy tomondan oladigan bo'lsa, o'sha dunyo okeaniga chiqish masalalari bor, shunga o'xshagan masalalar. Keyin umuman Xudo saqlasin, mana yadro urushi to'g'risida ko'p so'ralyapti. U hech kimga hech qachon foyda keltirmagan, ayniqsa buni hozir 45-yildagi yadro qurollari bilan solishtirish kerak emas, ulardan ming karra bugungilari kuchli, ular deylik bitta shahar miqyosida qolib ketadigan emas. Keyin yana shamol degan narsalar bor. Bilasiz, shamol u yoqdan bu yoqqa esib turadi, ayniqsa g'arbdan sharqga qarab ko'p shamol esadi. Bu degani o'sha zarrachalar, voyaga zaharli hamma narsani bir-biriga tarqatib yuboradi degan narsalar juda ham ko'p.